Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimizdan juda ham xursandman, chunki bugun sizlarga yana ham foydali, yana ham sifatli va yana ham kuchli bo'lgan bilimlarni berishni boshlayman. Va albatta ishonamanki, siz aynan bugungi bilimlarni olgan holda IELTS speakingda raketa kabi o'sishni boshlaysiz. Agarda bugungi bergan maslahatlarimga avvalo quloq solsangiz va oxirigacha eshitsangiz, undan tashqari bilimlarni to'liq olib amalda qo'llasangiz va albatta xatolaringiz ustida ishlab ularni analiz qilganingizdan keyingina men o'sishingizga kerak bo'lsa garantiya bera olaman. Bugungi bilimlarni o'zi bilan, hali kurslarimiz bilan emas. Chunki bugun juda ham foydali bir ikkita maslahatlarni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Demak, men bitta narsaga ishonaman va sizlarga ham shu narsa haqida aytmoqchiman. Men fikrimcha, Alloh har bir dardning davosini va har bir qiyinchilikning yechimini yaratib bo'lgan allaqachon. Yani, bizda sizga qanaqadir muammolar endi kelayotgan bo'lsa, ular allaqachon oldingi insonlar sizdan ham oldin ham u muammolar kimgadir kelgan va ularning yechimi allaqachon bor. Biz insonlarning vazifasi esa aynan o'shalarni topish. Yani o'sha dardlarga davoni topish kerak. Yaratish inson qaysidir narsani yaratyapman deyishi xato. Tushunasizmi? Biz faqat topamiz, o'rganib topamiz, yarata olmaymiz. İnsonlar yarata olmaydi. Yaratish faqat Allohga xosdir. Biz faqat qaysidir narsani topishimiz mumkin. O'zimiz uchun o'zimiz kashf etishimiz mumkin, lekin biz qaysidir narsa yarata olmaymiz. Shuning uchun ham men ham sizlarga qaysidir yangi narsa yaratib beraman deb ayta olmayman. Faqat mavjud va men o'zim o'rgangan, topgan narsalarni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Aynan IELTS speakingda mana shu xatolar sizni 6,5, 6,5 6'dan 6,5 chiqishingizga yoki 5'dan tepaga chiqishingizga, 6'dan 5,5'dan tepaga chiqishingizga xalaqit berayotgan bo'lishi mumkin. Demak, yangi kelganlar, kanalga yangi qo'shilganlar uchun o'zimni tanishtirib o'tmoqchiman. Ismim Dilshod, familiyam Marupov. Lekin ko'pchilik meni Mr. Niner deb atashadi, chunki IELTS listening bo'limidan 9 olganim uchun. Va undan tashqari IELTS 8 ball egasiman. Egasi edim, aniq aytadigan bo'lsa, chunki muddat allaqachon tugagan. Sifrdan C1 daraja bor va C1 imtihon topshirganda speaking bo'limida 30'dan 30 olganman. Men imtihon topshirgan paytda va shu natija chiqqan paytda O'zbekistonda speakingdan 30'dan 30 olgan yo'q edi C1 bo'limida. Hozir bormi yo'qmi, chiqqanmi yo'qmi bilmayman. Teaching bo'yicha tajriba 7 yil. Teaching bo'yicha tajribam 7 yil va o'quvchilar soni 5000'dan ortiq. Shu paytgacha onlayn va offlayn rejimda 5000'dan ortiq o'quvchilarga dars berib kelganman. O'qitish metodikam kelgan bo'lsak, asosiy qonun qoidam qisqa vaqtda sifatli ta'lim berish. Qisqa vaqtda sifatli bilim berishga asoslangan. Ya'ni o'quvchilarga hamma taraflama yordam berish, faqat sifatli bilim emas, shu narsani qanday qilib qisqa vaqtda qilishlari mumkinligiga ko'rsatish, ularni albatta shu narsaga ishontirish meni asosiy maqsadim hisoblanadi. Avvalo keling, webinarimizni, master klassimizni boshlashdan oldin sizning bir dardingizni aniqlab olsak, ya'ni sizda aynan speakingda, IELTS speakingda imtihon topshirayotgan paytda, savollarga javob berayotgan paytda ana shu muammolardan asosan qaysi birlari sizda bor deb o'ylaysiz? Bittasi emas, bir nechtasi bo'lishi mumkin, ba'zilarda hammasi bo'lishi mumkin. Hammasi bo'la, hammasi kimda qaysi muammo bo'ladigan bo'lsa, iltimos comment qismida yozib qoldiringlar. Kimda lug'at muammosi bor, kimda hayajon muammosi bor. Ya'ni kim hayajonlanib qoladi, kim grammatika haqida o'ylab-o'ylab ko'p gapira olmaydi. Ba'zilarga esa ideya kelmasligi mumkin. Kimda qanaqa ekanligini albatta kommentda yozib qoldiringlar. Juda ham men uchun foydali bo'ladi. Sizga qaysi taraflama, ya'ni qo'shimcha ma'lum. Bugungi webinarimizning rejasi allaqachon aniq, lekin qaysi taraflama sizlarga yana qo'shimcha maslahatlar berishni shu savollaringizdan kelib chiqqan holda aniqlab boramiz. Bugungi webinarda savollaringizga yoki kamchiliklaringizga javob bera olmasak, keyingi webinarlaringizda aynan mana shu savol va kamchiliklarga javob berishni yo'lga qo'yib olamiz azizlar. Xo'p. Juda yaxshi. Lug'at
hayajon, kimda ideya ekan, grammatika haqida o'ylashyapti ba'zilar, juda ham yaxshi. Lug'at, ko'pchilikda lug'at muammosi bor ekan, ko'pchilik lug'atni qiynalaman deyapti, lekin men bunaqa deb o'ylayman, chunki ko'pchilik biz odatda o'zimizning boshqa kamchiliklarimizni lug'at bilan yopishga harakat qilamiz. Aslida kamchiligimiz boshqa, lekin biz buni lug'at bilan yopib qo'yishga harakat qilamiz va natijada to'g'ri yo'lni qo'yib, boshqa yo'llarda o'z foydali yo'lni qo'yib yoki aniq muammo hal qiladigan, muammoga yechimdan ko'ra muammodan qochishni afzal ko'ramiz. Nimadir muammo chiqsa ham, aslida muammo lug'atda bo'lmasa ham, lug'at deb qo'yishni yaxshi ko'ramiz. Ya'ni lug'atni maska sifatida ishlatamiz-da, lekin aslida lug'at ko'pchilikda muammo emas. Ko'pchilik lekin lug'at muammo deb o'ylaydi. Hozir men tushuntirib beraman. Aynan mana shu narsa xatoingizning bittasi ekanligini ko'rib olasiz. Hozir xatolar ketma-ketlikda, demak, ketdik. Birinchi xatoimiz. Bu xato qilishdan qo'rqib gapirmaslik, IELTS speakingda savollarga javob berayotgan paytda xato qo'yishim mumkin deb o'ylab savolga qisman yoki man javob bermaslik. Men odatda aynan xato qilishdan qo'rqaman deydigan o'quvchilar bo'lsa, ularga biroz boshqacha maslahat beraman. Aytaman. Yaxshisi xato qiling va uni analiz qilib, keyingi safar shu xatoni qilmaslikka harakat qiling deyman-da. Masalan, siz mock exam topshirayotgan bo'lsangiz, mana shu oddiy maslahatimga quloq soling. Kimgadir ustozingizga biron joyga mock exam topshirayotgan bo'lsangiz, o'sha insondan so'rang. Mayli, men shu rekord qilib olsam, shu mockni rekord qilib olsam desangiz, menimcha u yerdagilar yo'q demaydi. Ya'ni siz o'zingizni ovozingizni o'zingiz rekord qilishingiz mumkin va keyin mock exam topshirib bo'lgandan keyin, full speaking o'tgandan keyin aynan mana shu mock examingizda o'zingiz javob bergan narsalarga eshiting. Qani qanday javob bergansiz? Qanaqa javoblar bo'lgan? Bu narsani eshiting. Mana shu javoblardan kelib chiqqan holda, ha, mamnun emas, mana bunaqa. Men bedam deb xato qilibman-ku deb javoblaringizni analiz qiling, analiz qiling, analiz qilingda yaxshilab borib, yaxshilab, keyingi safar shu xatolarsiz gapirishga harakat qiling. Yana xato chiqsa, yana analiz qiling. Ustingizda ko'proq mana shunday qilib ishlang. Mana bir narsa aytaman. Xato qilmasdan jim o'tirib, ya'ni savolga yaxshi javob berib, yo'qmi javob bermasdan jim o'tirganingizdan ko'ra xato qilib bo'lsa ham gapirsangiz, nechidir bor olasiz-da. Jim o'tirsangiz sizga ball berishmaydi, lekin xato qilib gapirsangiz ham o'lganda 5 olasiz-da. Shuning uchun ham xato qilishdan qo'rqishni o'rniga, xato qilib uni analiz qilish foydaliroq. Shu narsani sinang. Imtihon bo'lsa exam topshiring, ustozingizga kimgadir rekord qiling. Eshiting, har regularni topshiringda, bir marta topshirib, bir oyda bir marta topshirib, ha, mana bunaqa degan narsa emas. Regularni topshirib ketavering. Topshirib, qanaqadir natijalar, xatolarni ustida analiz qilib, kuchayib ketishingiz mumkin. Masalan, bizda odatda o'quvchilarda uyga vasi berayotganda, speaking boost, speaking start kurslarimizda o'quvchilarga o'rgab uyga vasi berayotgan paytda xuddi shu narsalardan foydalanamizda. Ya'ni ularni speechlarini eshitib, xatolarni o'zlari analiz qila olsa, o'zlari analiz qila olishadi. Qo'shimchasiga biz ham analiz qilib berishga harakat qilamiz. Siz mana bu yerda kamchiligingiz bor, mana bu yerda bunday qilibsiz deb maslahatlar berib ketaveramiz-da. Shuning uchun ham xato qilishdan qo'rqib gapirmasdan qo'ymang, gapiring. Mayli xato qiling, uni ustidan analiz qiling. Bu birinchi xato. Ikkinchi xatoimiz lug'atga bog'liq. Va bu xato ko'pchilikni ko'ngil qoldirib yuboradi-da. Mana shu xato haqida men batafsilroq ma'lumot beradigan bo'lsam. Ya'ni e'tibor bering. Ko'pchilik o'quvchilar, men ko'p ko'raman shu narsani. Menda mana shuncha lug'at bor deb aytishadi yoki menda mana shuncha lug'at bor deb o'ylashadi. Uzr. Ya'ni menda 2000 ta lug'at bor, menda 3000 ta lug'at bor, menda 4000 ta lug'at bor deb o'ylashadi. U lug'at umumiy hisoblanadi. Va ular lug'atlarni ko'pchiligini siz speakingda qila olmaysiz. Siz menda 3000 ta lug'at bor deyotgan bo'lsangiz ham 3000 ta lug'ati bor inson speaking payt to'xtab qolmaydi-da. Tushunasizmi? Lekin siz menda shuncha lug'at bor deb hali ham speaking paytda qiynalayotgan bo'lsangiz, demak, sizda lug'at bo'lishi mumkin, lekin speakingda ishlatib bo'ladigan lug'atlar kam. Yoki sizda speakingda ishlatib bo'lmaydigan lug'atlar juda ham ko'p va undan foydalanib tashlaysiz. Writing ham o'z keladigan, yoki reading ham olgan lug'atlar olib, yoki kitobda qaysi joyda o'qigan so'zlaringizni olib, so'zlar bilan gapirishga harakat qilasiz deydi. Lekin ingliz tili IELTS speaking olganda unaqa narsa bo'lmaydi. Ya'ni siz bir ikkita o'rgangan lug'atlaringiz bilan gapirib zo'r bo'la olmaysiz.
speaking uchun alohida lug'at kerak. Speaking uchun alohida lug'at bo'lishi kerak. Va phrases bor, idioms bor, shularni yoddan bilish kerak. Ana shularni yoddan bilishgina sizga effekt berishi mumkin. Agar sizda speakingda alohida mana shunaqa lug'at bo'lmasa, undan ko'ra siz boshqaroq, boshqacharoq ish qilganingiz ma'qulroq, ya'ni avvalo siz umumiy lug'at yodlashni o'rniga aynan mana shu speakingga foyda beradigan lug'atlarni o'rganib, kuchaytirganingiz ma'qulroq. Ko'pchilik o'quvchilar umumiy lug'atdan ma'lum kitob bor. Men odatda o'quvchilarga bu narsani boshlang'ichi maslahat beraman, lekin o'sha B1dan yuqoriga chiqqandan keyin bu kitobdan foydalanish to'g'ri ish bo'lmay qoladi-da. Ana u narsa kitob bor. 4000 words in a month mi? 4000 talik lug'at kitob bor. Azizlar, mana shu lug'at kitobdan foydalangan holda mana lug'atim mamuncha deyishadi-da. Yo'q, u emas, bo'lishi mumkin emas bunaqa narsa. Undan faqatgina foydalanib, speakingni zo'r gapirolmaysiz. Gapirishingiz mumkin, lekin balingiz bo'yatib o'tganimdek 5.5, 6, 5 darajasi qotib qoladi. Siz aynan speaking uchun alohida lug'at yodlash kerak. Online speaking start, speaking boost kurslarimizda har bir darsida men maxsus speaking uchun lug'at beraman. Maxsus lug'at beraman. Har kuni idiomalar, collocationlar, shular orqali gap tuzish, shular orqali praktika qilishni o'quvchilarga o'rgatib ketaveraman. Sen xuddi shunaqa narsani qilishingiz kerak. Tushuntira oldim deb o'ylayman menimcha. 3-chi xato. 3-chi xato haqida gaplashamiz azizlar. Bu speaking haqida umuman teskari fikrlarga ega bo'lish, ya'ni siz speakingda speaking haqidagi fikringiz umuman teskari, mos kelmaydigan fikr, ya'ni sog'lom bo'lmagan fikr qilish qanaqa bo'ladi? U sog'lom bo'lmagan fikr. Odatda o'quvchilarda speakingni qanday qilasan deb, ustozlardan shu qanaqa maqsad o'rgansan desam, speakingga kirasan, hech hayajonlanmaysan, o'tirasan, speakingga javob berasan va chiqasan bo'ldi deb o'ylashadi. U bundan da xato maslahat va bundan da xato yo'nalish bo'lmasa kerak deb o'ylayman ayol speakingda. Chunki siz shunchaki kirib, shunchaki savollarga javob berib chiqib keta olmaysiz. Bu umuman IELTS speakingda examiner kutadigan narsaning umuman teskarisi. Demak, examiner kutadigan narsani teskarisi bo'layotgan ekan, u siz haqingizda shubhalana boshlaydi yoki sizga baland ball berish to'g'ri ish emas deb o'ylaydi. Ya'ni examiner kutgandan ko'ra boshqacha narsa qilish yoki xato narsa qilish yoki examiner kutgan narsani teskarisini qilish bu past ball olishga olib kelishi aniq. Uning o'rniga speakingni shunchaki savol-javob formati emas, ya'ni kiraman, savolga javob beraman, chiqaman, savol-javob formatida deb o'ylamasdan uni communication uslubida ekanligini anglab, shu uslubda speakingni rivojlantirsangiz ancha yaxshiroq bo'ladi. Ya'ni IELTS speaking is in communication or conversation format, ya'ni communication formatda bo'ladi. Ya'ni siz va examiner munosabat, communication o'rnatishingiz kerak o'rtada. Mana shu 15 minut bo'ladimi, 10 minut bo'ladimi, 20 minut bo'ladimi IELTS speaking? Ana shu paytda examiner bilan sizni o'rtangizda communication bo'lishi kerak. Ya'ni bir-biringizni tushunib, shu vaqtda xuddi ikkita ingliz bir-birida gapirayotgandek, bir-biri bilan fikr almashayotgandek, siz bilan u xuddi shunaqa fikr almashishi kerak. O'shanda sizni speakingingiz yaxshi bo'lishi mumkin. Demak, siz IELTS speakingda yaxshi darajaga chiqarish uchun mix of communication and strategies qilishingiz kerak. Ya'ni ham communicationni, ham strategiyalarni ikkalasini bir-biri bilan mix qilishingiz kerak. O'shanda sizni yaxshi speaking ball bo'ladi. Odatiy misol bilan tushuntiraman. Men IELTS speaking start kursida har bitta darsda bitta strategiya tushuntirib berganman-da, part 1 va part 3ga mos keladigan strategiyalarni tushuntirib berganman. Men o'shanda aytaman. Va har bitta darsda bo'yat o'tganimdek, collocation idioms va phrases bor. Men o'quvchilarga aytaman, topik beraman. Siz harakat qiling. Masalan, part 2ga questionslar beraman. Siz harakat qiling, mana shu lug'atlardan foydalangan holda mana shunga chiroyli javob berishga, mana shu lug'atlardan foydalangan holda men bilan communicate qilishga, part 1 savollariga, part 3 savollariga shu lug'atlardan foydalangan holda savollarga javob berishga harakat qiling deyman. Lekin savollarga javob berishda faqatgina shunchaki javob berish emas, ularga mix of communication, ya'ni communication bo'lish kerakligini so'rayman-da. Ya'ni examiner bilan shunchaki savol-javob qilmang, shunaqangi savol-javob bo'lishi kerakki, examiner sizdan yana exam olishni xohlasin. Ya'ni sizni speechingiz unga yoqsin, siz bilan ko'proq suhbatlashishga harakat qilsin.
o'shanda yana ham yaxshiroq ball beradi va sizga yana ham ko'proq imkoniyat bo'ladiki, o'zingizni ko'rsatish uchun deb aytaman. Va shu paytgacha bu strategiyalar, bu uslublar foyda berib kelyapti. Ana endi xudo xohlasa yana ham yaxshi natijani ko'rsatish uchun, yana ham yaxshi natijalarga olib borish uchun o'quvchilar bilan boshqacha uslublarni sinab ko'rishni asosida boshlaymiz kurslarimizda, lekin hozirgacha bo'lgan narsalarning hammasi o'quvchilarga faqat va faqat foyda beryapti. Faqat va faqat foyda beryapti deb ayta olaman. Demak, 4-chi xato haqida gaplashamiz. Eng katta xatolardan va o'quvchilarning fikricha eng kontrol, ya'ni boshqarib bo'lmas xatolardan bittasi bu imtihonda qattiq hayajonlanish yoki umuman hayajonlanish imtihonda. Ya'ni eng ko'pchilik o'ylashicha bu narsani kontrol qilib bo'lmaydi, chunki o'ylaydiki, hayajon meni qo'limda emas deydi. Hayajonni boshqarish va hayajonni kamaytirish uchun boshqa taraflarni o'ylab ko'rish kerak. O'zi odatda qachon hayajon bo'ladi bizda degan savol bor. Qachonki bizda qo'rquv bo'lsa, ya'ni qo'rquv qanday, bilimsizlik bo'lsa-da, shu narsa haqida uzrasizlar. Shu narsa haqida bilimimiz kam bo'ladigan bo'lsa, misol sifatida nimadir haqida bilimimiz kam bo'ladigan bo'lsa, bilimimiz, tushunishimiz, shu narsa haqida, tartib haqida tushunchamiz, bilimimiz kam bo'ladigan bo'lsa, o'shanda bizga qo'rquv bo'ladi va qo'rquv hayajonni keltirib chiqaradi. Ya'ni biz shu narsani ichkaridan bo'layotganligi bilmaslikdan qo'rqamiz va qo'rquv hayajonimizni keltirib chiqaradi. Lekin Samarqandda Murod Nazarov bilan yuzma-yuz uchrashuv bo'lgan paytda aynan qo'rquv haqida berilgan savolga xuddi shunday javob berilgan edi. Men bu gapni umuman esimdan chiqarmayman, chunki bu mening hayotimda katta o'zgarish yasagan narsalardan bittasi. O'shanda ushbu fikrlar juda ham men qancha muammolarimni shu fikrlar yechib bergan edi. Ya'ni o'sha aytgandiki, qachon qo'rquv bo'ladi? Qachonki bilimsizlik bo'lsa, tasavvur qiling. Siz bir uyda yolg'izsiz, bir o'zingiz, siz yoshsiz. O'sha paytda jinajina degan narsalar sizning xayolingizda hali bor va uyda yolg'izsiz. Uydagilar hammasi qayergadir mehmonga yoki qayergadir to'y ketishgan. Va narigi xonada, narigi xona chiroqi o'chiq, lekin siz uy xonadan nimandir olishingiz kerak. Borishga qo'rqyapsiz. O'sha paytda shunday bo'lardi, chunki o'sha paytda bunaqa hozirga o'xshagan bilimimiz yo'q edi. Va nachada biz qo'rqar edik, lekin hozir o'sha tasavvur qilaning, o'sha paytda siz nima uchun qo'rqqanligingizni bitta hisobga olinglar. U xonada nimadir bor deb o'ylayapsiz. Nimaga? Chunki u xonada nima borligini bilmayapsiz. Chiroq o'chiq, ya'ni sizda u xonada nima borligi haqida bilim, tushuncha yo'q. Shuning uchun qo'rqyapsiz. Siz agar o'shanda hozir borib, chiroqni yoqsangiz va xonada hech narsa yo'qligini ko'rsangiz, nima bo'ladi? Bo'ldi, tamam, u xonada hech narsa yo'q. Qo'rquvingiz ketadi. Men nima demoqchiman bu narsa bilan? IELTS speaking ham xuddi shunaqa narsa. Sizda qanaqadir qo'rquv, ichkarida nimadir bo'lishi haqida aniq-tiniq tushuncha yo'q, shuning uchun ham sizda qo'rquv bor. Va qo'rquv bo'lgandan keyin hayajon ham yuqorilashib ketaveradi, chunki qo'rqib ketaverasiz-da, bunday bo'lishi mumkin, men parod qo'yishi mumkin, qanaqa savol tushar ekan, bunaqa savol tushar ekan. Shuning uchun ham imtihongacha shunchalik darajada aniqlik va strategiyalarni puxta o'rganish kerakki, imtihonda qanaqadir yangi narsa bo'lmasligini siz bilishingiz kerak. Siz uchun yangi narsa yo'q bo'lish kerak imtihonda. Tushunasizmi? Imtihonda hech qanaqa yangi shunaqa topiklar uchun strategiya strukturalarini shunaqangiz o'rganishingiz kerakki, va aniq tarzda ishlata olishni bilishingiz kerakki, ustingizda ko'proq ishlashingiz kerakki, siz imtihonda siz uchun yangi narsa bo'lmasligi kerak. O'shandaki hayajon ham bo'lmaydi. Hayajonni shuni yo'qotish mumkin. Hayajonni boshqacha yo'qotish yo'li, ko'pchilik hayajonlanish haqida gapiradigan bo'lsa, nima qilaysa shikalat bor deydi. Kallang qursin sani, shikalatga balo bormi? Hayajon bilan shikalat o'rtasida qanday bog'liqlik bor? Hayajonni umuman boshqa tarafdan keladigan hayajonda u. Men tushuntirib bera oldim. Hayajon qo'rquvdan kelib chiqadi. Demak, siz nima qilishingiz kerak? Xuddi boyaki bolakay svet yoqqanday, siz ham ichidagi narsani yaxshi bilishingiz kerak. O'sha speakingda qanaqa narsa bo'ladi? Yaxshi bilganingizdan keyin bilingiz yaxshi. O, joningiz sog' bo'lsin. Yaxshi bildingmi? Yaxshi o'rgandingmi? Ha, yaxshi bildim, yaxshi o'rgandim. Ha, juda ham yaxshi. Ana endi mana bunday bo'ladi deb qilish kerak. O'rganish kerak shu narsani. Ichkari yaxshi bilgandan keyin imtihonda hech qanday hayajon bo'lmaydi. IELTS'da 2-3 marta topshirgan o'quvchilar ustozlardan kimdandir so'raylar-da, nimaga? Endi topshirayotgan paytda hayajonlanmaydi. 2-chi marta, 3-chi marta topshirayotgan paytda nimaga hayajonlanmasligini so'raylar-da.
Bitta narsani aytishadi. Nimaga hayajonlanmasligini so'rasangiz, bitta narsani aytishadi. Sabab nima hayajonlanmadingiz desa, agar o'sha ikkinchi marta topshiryapman, nima bo'lishini bilaman-ku deydi. Ya'ni ichkarida nima bo'lishini bilish bilim tufayli hayajon, qo'rquv yo'qolar ekan. Bilimsizlik bo'lgandan keyin hayajon ham bo'ladi, qo'rquv ham bo'ladi, kerak bo'lsa qaysi joyni hullab qo'yasiz. Nimaga? Bilim yo'q-da. Demak, siz bilimni kuchaytirishingiz kerak. Shunchaki aniq strategiyalarni o'rganishingiz kerak. Men boya aytdim. Kursimizda shunaqa narsalar bor. Aniq strategiyalarni o'rganishingiz kerak. Strategiyani o'rganib, amalda qo'llab, qachon qanday narsa bo'lishi kerakligini aniqdanib bilib, imtihonga kirsangiz, sizga hech qanaqa yangi narsa bo'lmaydi. Yangi narsa bo'lmadimi, siz hayajonlanmay qo'yasiz. Tamom. Imtihonda hayajonlanishni to'xtating. Kerak emas bu narsa. Bilimni yaxshilab oling. Va 5-chi xato, yana bitta kuchli xatolardan bittasi. Bu grammatika va lug'at haqida ko'p o'ylash. Siz mana shu xatoni to'xtatishingiz kerak. Ya'ni siz grammatika va lug'at haqida juda ko'p o'ylashingiz kerak. Ko'pchilik o'quvchilar savollarga javob berayotgan paytda grammatika ham bir xil bo'lib qolyapti-ku deyishadi yoki savollarga javob berayotgan paytda bir xil lug'atlardan foydalanyapman-ku deyishadi. Bilasizmi, bu qaydan kelib chiqadi? Chunki ular har kunimi, через день mi, haftada bir martami bo'lsa ham speaking qilganda baribir o'sha lug'atlardan foydalanishadi. Lekin biroz boshqa tarafdan qaraydigan bo'lsak, bunaqa emas-ku. Siz imtihonda bir marta speaking topshirasiz-ku. Siz bir xil grammatik strukturadan qayta-qayta foydalanganligingiz, ya'ni har safar mock topshirayotganingizda bir xil grammatik strukturadan qayta-qayta yoki har safar speaking topshirayotganda qayta-qayta foydalanayotganingiz, bitta lug'atdan qayta-qayta bitta idiomadan, bitta collocationdan qayta-qayta foydalanayotganingiz u lug'atingiz kuchsizligini ko'rsatmaydi. Imtihonda bir marta speaking topshirasiz-ku, shundan ball olasiz-ku. Mayli, har bir speaking mock examlarda ustozingiz siz bilan speaking qilganda bir xil grammatik lug'atdan, bir xil strukturalardan, bir xil lug'atlardan foydalaning, idioma collocationlardan foydalaning. Chunki imtihonda bir marta topshirasiz. Keyin IELTS speakingda part 1da ham, part 2da ham, part 3da ham har xil topics bo'ladi. Har xil questions bo'ladi. Bu degani siz xohlasangiz, xohlamasangiz ham part 1, part 2, part 3da bir xil lug'atdan foydalana olmaysiz. Xohlasangiz, xohlamasangiz ham lexical resource farq qilib ketaveradi. Topik bir xil emas, shundaymi? Ha, part 1 o'zida bir ikkita uchta topik bo'ladi. Ikkita uchta topik degani ikkita uchta vocabulary range bo'lyapti degani. Lexical resource qandayligini ko'rsatyapsiz degani. Undan tashqari siz hamma topikda ishlatib bo'ladigan collocation idiomslarni o'rganib qo'ygan bo'lsangiz, siz qiynalmasdan uni ishlata olasiz degani. Why? Because you can. Why? Because you have practiced using this idiom or collocation so many times so far. Shubhatga juda ham ko'p ishlatdingiz shu narsani. O'sha sizga yordam beradi. Va albatta fokus texnikasi yordamida speakingni kuchaytirib, speaking lug'at va strategiyalar asosida qisqa fursatda o'sishni boshlang. Aniq bir strategiyalarni, har bir speaking questionda, mock'da speaking examda ishlatsa bo'ladigan umumiy collocation idiomalarni yodlang. Va har xil narsalarga fokus bermasdan faqat speakingda kichkina narsalarga, speakingda bor mavjud kuchaytirib beradigan strategiya strukturalarga ishongan, tayangan holda speakingizni muntazam kuchaytirib boravering. Shu narsa sizga juda katta yordam beradi. Agar bu narsani qilmasangiz, siz o'zingizni o'zingiz qiynab qo'yayotgan bo'lasiz. Azizlar, menimcha tushuntira oldim deb o'ylayman. Agar tushuntira bera olgan bo'lsam, iltimos albatta like belgisini qoldiringlar. Undan juda ham xursand bo'laman. Demak, mana shu narsalarga ko'proq siz bilan e'tibor bersak foydaliroq bo'ladi. Ya'ni shunchaki faqat nimalar emas, tayyorlanish emas. Men chunki 5-chi xatoda juda ham zo'r narsani aytdim-da. Speakingda bir marta imtihon topshirasiz degan joyda haqiqatan shunaqa-ku. Shu bo'yicha tayyorlansak, menimcha siz bilan juda ham kuchayamiz. Azizlar, aynan bugundan boshlab ikkita sizlarni 4.5dan to 7.5ga chiqaradigan speaking kursimda qabul ochiqligini aytib o'tmoqchiman va ushbu speaking kurslar yordamida siz 4.5 balldan hech qiynalmasdan 7.5 ballga chiqishingiz mumkin. Xo'p. Birinchi kursimiz speaking start kursi hisoblanadi.
va u 20 ta darsdan iborat. 20 ta darsda sizlar bilan grammatikani kuchaytirish, lug'atni alohida speaking uchun alohida lug'atni kuchaytirish, yangi idiomalar, yangi collocationlarni yodlash, u bilan birgalikda speaking part 1, part 2, part 3 uchun aniq strategiyalarni ishlatish ustida ko'proq ishlaymiz. Va odatda speaking start kursimiz hozirda 4-4.5 bo'lgan o'quvchilarga 5.5 eng kamida 5.5 va yoki 6 darajasiga chiqishga hech ikkilanmasdan yordam beradi. Agarda hozir sizning darajangiz 5.5 atrofida bo'ladigan bo'lsa va siz speakingdan baland ball olish orqali umumiy overall IELTS score'da juda ham chiroyli natijaga erishmoqchi bo'lsangiz, siz hozirda speaking boost kursimizda o'qib, natija ko'rsatishni boshlashingiz kerak. Speaking boost kursimiz 24 ta darsdan tashkil topgan bo'ladi. Bunda unchalik ko'p grammatikaga e'tibor berilmaydi. Bunga asosan ko'proq praktis qilish, IELTS speaking imtihonda o'zini qanday tutish, ballar o'rtasida qanday rivojlanish, ya'ni 5.5 to 7.5 gacha qanaqa bridge'lar bor, ya'ni o'rtada bog'raydigan narsalar bor, ya'ni sizni 5.5dan 6ga, 6dan 6.5 gacha chiqarishga yordam beradigan ko'priklarni sizlarga o'rgatishga harakat qilamiz. Undan tashqari part 1, part 2, part 3 asosida aniq ishlaydigan strategiyalarga strukturalar yordamida speakingni kuchaytirishni qiynalmasdan kuniga 1.5, 2 soat, 1 soat speaking uchun vaqt sarflab, speakingga fokus bergan holda sizni speaking balingizni eng kamida 6.5 yoki 7 darajaga chiqishga mo'ljallangan kursimizga qabul ochilganligini e'lon qilaman. Speaking kurslariga yoziling, bugundan kuchayishni boshlang va eng yaxshi natijalarni ko'rsatishga harakat qiling. Aynan mana shu yordamida biz bilan siz yaxshi natijalarni ko'rsatishingiz mumkin. Barchalaringizga omad yor bo'lsin deb qolaman. Bugungi bilimlarni amalda qo'llash orqali inshaalloh go'zal natijalarni ko'rsatasiz degan umiddaman. Faqat sizlar uchun mehnat qiladigan, Alloh yo'lida sizlarga bilim beradigan ustozingiz Mr. Nayner omad yor bo'lsin. Salomat bo'ling.